bir xonadonga kelib, mana hattoki shunaqa darajaga yetib kelyapmiz. Buni oshkora aytishimiz mumkin. Bir do'stingizni chaqirganda keldingiz uyiga-da. Chaqirdingiz, hech kim hayt demadi ishiga oldida. İçkariga kirib, ishchigini oldi derazasi taqillatasiz. "Ey do'stim, bormisan, chiq" deysiz. Yo, noto'g'ri. Aytamiz. Bu qat'iyan harom. Mumkin emas. Mutlaqo ishigini oldidan oyoq xatlab kirishlik mumkin emas. Buni esimizdan chiqarmang. Buni Alloh qaytaryapti. İzin so'raysiz, izin berilsa kirasiz. "Ha, kelaver do'stim" desa kiriladi. Ungacha kirmaydi. Endi eshik oldida qanday turishlik kerak? Sahobiylar aytadilarki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qaysi bir insonni uyiga borsalar, chaqirsalar, yo eshikni o'ng tomonda, yo chap tomonda turib chaqirar edilar. Biz hozir nima qilamiz? Eshikni ochib olamiz, to'g'riga eshikni ichiga qarab turib, "Voy, eringizni chaqirib qo'ying" deb xotiniga aytamiz, yo qiziga aytamiz, yo keliniga aytamiz-da, kir yuvib o'tiribdimi hovlida, qanday holatda turibdi, farqi yo'q. "Voy, chaqirib qo'ying" do'stimni deb qo'yamiz, qarab turaveramiz. Bilamizmi shu narsani gunoh ekanligini? Bu zino bo'ladi. Hattoki Rasul akram sallallohu alayhi vasallam aytadilar, qaysi bir inson birovni uyiga teshikdan mo'rilayotgan bo'lsa, kamon bilan otib ko'zini ko'r qilinsa, unga to'lov to'lamaydi. Bilamizmi shu narsani? Chunki shariatda eng ne'matlarning azizi bu insonning ko'zi. Birovni ko'zini ko'r qilsangiz, uni jazosi sizni ham ko'zingiz ko'r qilinadi. Lekin birovni xonadoniga mo'rilayotgan bo'lsa, o'shani ko'zi ko'r qilinsa, unga to'lov berilmaydi. Ko'rasizmi, buni hukmi qanaqa ekanligini. Shuning uchun ham mana hozir bo'layapmiz, ko'ryapmiz hayotimizda. Keliniga tajovuz qilibdi. Qiziga tajovuz qilibdi. A? Bu narsa bo'layaptimi? Hayotda bo'layapti. Buning barchasi mana shu oyatga amal qilmasligida. Alloh taolo oyatni davomida aytadiki, fa illam tajidu fiha ahadan. Agar o'sha xonadonda hech kimni topolmasangiz, chaqirdingiz, hech kim ha demadi. Ovoz chiqmadi. Ha? Fala tadkhulu, unga kirmanglar. Ha? Hey, eshitmayapti deb kirib, eshigini derazasi taqillatmaydi, birodar. Chaqirdingiz, hech kim ha demadimi? O'sha xonadan kirmasdan chiqib keting. Mabodo kirsangiz, hech kim bo'lmasa, biron narsasi biron kishi olib ketgan bo'lsa, orqangizga kelib, "Ana, o'g'rini ushladim" deydimi? "Meni xonadan kelgan o'sha edi. Men o'shani ko'rgan edim" desa, ertaga sizni chaqiradi anaga. Buni Xudo taolo aytyapti. "Voy, agar o'sha joyda hech kimni topolmasangiz, o'sha joyga kirmang. Hatta yu'zana lakum, hattoki siz uchun izin berilsa kiring. Sizga izin berilsa kiravering" deyilsa, yoki o'sha vaqtda kiravering, hech kim bo'lmaydi uyda deb qo'yilgan bo'lsa, unda ruxsat bo'ladi. Va in qila lakum urji'u farji'u. Agar sizga, "Voy, erkaklar yo'q edi, qaytib ketavering" desa, unga kirmang, qaytib keting. Mana hayotimizda hammamiz ammamizga boramiz, xolamizga boramiz. Borsak ammamiz, xolamiz bo'lmasa o'sha joyda o'tirishiga haqimiz yo'qda. Kelini sizga kelib o'tirib choy ichib o'tirmaydi. Choy qo'yib berib o'tirishiga haqqi yo'q. U sizga nomahram bo'ladi. Mana ko'ramiz, yoki o'g'limizni ko'chirib qo'ygan bo'lsak, o'g'limizni xonadoniga borib uyimizni qilamiz, bunisini qilamiz, biror narsasini bino qilamiz, hammayli u yerda bolalar bo'lsa, boshqalar bo'lsa, hammayli u soqit bo'ladi. Agar hech kim bo'lmaydigan bo'lsa, u mutlaqo mumkin emas. Keliningiz bor. Keliniz sizga qiz hukmida. Bilamizmi bitta narsani? Agar qaysi bir insoniki o'zini keliniga shahvoniyat bilan harakat qilar ekan, u ayoli o'g'li uchun harom bo'lib qoladi. Taloq deyishlik mumkin emas. Taloq deyish demasa ham haromga aylanadi. Chunki shahvoniyat bilan qilingan tajovuz bu ona hukmiga aylanib qoladi farzandiga. Shuning uchun ham mumkin emas. Buni shariat qaytaryapti. Hayotimizda ko'ryapmizki bu narsa nima bo'layotganligini. Dinsizlar, dinni tushunmaydiganlar, iymoni yo'qlar nima holatlarda qilishyapti? Xudoni o'zi asrasin. Shayton bor. Shaytonni Xudo taolo ko'rsatib qo'ydi. Qur'oni Karimda marhamat qilib qo'ydi. Shayton sizlarni faqat fisqu fujurga, munkarotlarga buyuradi. Gunoh amallarga buyuradi. Sizga chiroyliroq qilib ko'rsatib qo'yadi.
siz o'zingiz harakat qilib qo'yasiz-da, biroq ish bajarilgandan keyin, "Ya, nima bu qilib qo'ydim?" deydilar. Afsus nadomatga tushib qoladi. U shayton ketib bo'ladi-da o'shandan keyin. Shuning uchun ham biz bu narsalarga ham e'tibor berishimiz kerak. Fa in qila lakum irja'u farja'u huwa azka lakum. Mana shunday, hech kim bo'lmasa qayting. Qayting desa u qayting, mana shunday qilsangiz o'zingiz uchun yaxshiroq. O'zingiz uchun eng pok. Vallohu bima ta'maluna alim va Alloh taolo esa sizlar qilayotgan barcha narsani biluvchi zot. Alim biluvchi zot. Endi aytishimiz mumkin. Endi sartaroshxona magazinlarga ham so'rab keladimi? Deyish mumkin. Bu ham birovniki. Alloh taolo oyatni davom etadiki, "Laysa alaykum junahu an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha." U yerda yashalmaydigan xonadonlarga kirishlikda gunoh yo'q sizlarga. Sizlar uchun mato bo'lmagan. Nima bunday deganda, sartaroshxona kim boradi desa, sochini to'g'rilagani, soqolini to'g'rilagani kiradi. Hamma kirib boradi. Magazinga bir narsa sotib olgani kirib borasiz-da. Voy, ruxsat kiravering deb qo'ymaydi-ku yozib. Yo'q, aytmaydi-ku har bir kelgan ruxsat kiring demaydi. U yerga hamma jamoat kiradigan joyga, u joyga kirsa bo'ladi. Vallohu ya'lamu ma tubduna va ma taktumun. Sizlar bekitadigan va oshkora qiladigan barcha narsalaringizni Alloh taolo biluvchi zot. Xuddi shunday ekan birodarlar, bu hayotimizni har bir qadamimizni chegarasi bor, haddi bor. Mana shu hadni buzmaylik. Bu hadni kim qilib qo'ydi desa, bu hadni Alloh taolo qilib qo'ydi. Chegara. Mana shu chegarani buzishlik davlatimiz qonunida chegarani buzsangiz siz qamalasiz. Jinoyatchi bo'lasiz yoki otilasiz. To'g'rimi? Allohning ham chegarasi bor. Chegara degani har bir insonning chegarasi bor. Din chegarasi bor. Nimani yeb bo'ladi, nimani yeb bo'lmaydi. Nima ishni qilsa bo'ladi, qilmasa bo'ladi. O'shani buzgan odam albatta Allohning azobiga giriftor bo'ladi. Alloh o'zi asrasin. Shunday ekan birodarlar, biz har bir yurish turish, hattoki mana kiyov to'ralarimiz, mana uylanayotgan yigit o'g'illarimiz oiladagi mas'uliyatlarni sezsalar, oilada shariat barcha erkak va ayolning vazifalarini belgilab qo'ygan. O'sha vazifani qaysi bir inson buzsa, Allohning haddini buzgan bo'ladi. O'sha vazifaga muvofiq amal etgan bo'lsa, oilasi mustahkam bo'ladi. Buning Alloh taolo Qur'oni Karimda va'da bergandek bo'ladi. Shunday ekan, hayotimiz davrida vazifalarimizni anglaylik.